Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Ahrorbek, Ahrorbek kanalida. Bugun biz sizlar bilan programmalarni ko'paytirishni o'rganamiz. Ya'ni bir programmani 4-5 ta qilib ko'paytira olishimiz mumkin. Albatta, bundan oldin tayyorlagan videom ham mavjud. Bunisi esa imoni 3-4 yangi versiyalarni ko'taramiz. Buning uchun bizga MultiApp degan programma kerak bo'ladi. Bu programmani internetdan yuklab olasiz. Demak, ketdik. Birinchi navbatda programmaga kiramiz. Razreshet tugmasini bosamiz. Mana bu yerda bizning barcha sinov qilgan programmalarimiz chiqadi. Bu yerdan qaysi programmani ko'paytirmoqchi bo'lsak, bu yerda ko'rsatib turilgan klon tugmachasini bosamiz. Va yana klon tugmasini bosamiz. Bu yerga o'sha imoni nomini yozishingiz kerak. O'zingiz xohlagandek qilib yozib kiritib olasiz. Misol tariqasida ko'rsatib o'taman. O'q tugmasini bosamiz. Zagruzka bo'lmoqda. Mana klon qilib oldik. Endi buni ustanovka qilishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, ustanovka qilib oldik. Endi esa открыть tugmasini bosasiz. Mana pastda ko'rsatib qo'ygan 5 yoki 20 sekunddan so'ngra o'zi ochadi. Mana do'stlar, biz klon qilgan programma pusk menyusidan chiqdi, ya'ni programmalar qatoridan. Mana Ahrorbek yozib qo'ygan edim, bu yerda paydo bo'ldi. Mana bu yerda imoning birinchi versiyasi. Do'stlar, agar video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.